Assalomu alaykum. Sizlarni Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti ham tafsilotlarni Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti bilan Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tashabbusi bilan endi esa Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan tayyorlangan dayjestga e'tiboringizni qaratamiz. Atrofimizdagi hodisalarni o'rganish jarayonida kutilmagan voqealarga duch kelamiz. Bizning vazifamiz har qanday holatda ham tezkor axborot yetkazishdir. Ochiqlik, shaffoflik, haqqoniylik va vatanparvarlik bularning barchasi sohaning oltin qoidalari. Eng xolis yoritilgan axborotgina bugungi teletomoshabinlari va ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari keng qamrab oladi. Sohada faoliyat yuritish shunchaki qisqish emas, bu mashaqqatli ijod va mas'uliyatli mehnat. Izlanuvchan muxbir, mahoratli tasvirchi, ular qatorida montaj ustasi ham ijodiy ham kasbiy tajribaga ega bo'lish kerak. Hozirda mazkur holat yuzasidan dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Ommaviy axborot vositalari vakillari xalq va davlat idoralari o'rtasidagi ishonchli kuchdir. Biz har doim ular bilan hamkorlik qilishga tayyormiz.